Kimdan masala? Vaka ayting, iltimos. Man Najmiddin Ixchamov Xayridinovich. Sharof Rashidov hududidaman. Mani ayolim Yatifi do'kon bor. O'tgan yili ularni xabari bor, ijaraga nima edi, 100 million kredit olgan edik, ichini ta'mirlab, nima qilib, saqlab qilgan edik. Imkoniyati bo'lsa agar, yana olmoqchi edim kredit. Kreditlarni vaqtiga to'layapman, nimadan tekshirsangiz ham bo'ladi. Bu yerdan pul beramiz, aka. Masala yo'q. Masala yo'q. 100 milliondan bitta bir 40 millionini vaqtiga biza topshirganmiz, счет larni uylar o'zi ayrim mablag'dan nima qilib bo'lyapti. Где-то bir 3 oy, 4 oy ichiga 50 million yo'qladida, keyin yana 50 millioni 2 yillik, 50 millioni necha yillik deb aytdi. O'shani imkoniyati bo'lsa agar, pastroq foizga bo'lsa, kredit yana olmoq bo'lib, tadbirkorlarni sal kengaytirmoqchi edikda biz. Ha. Bo'pti, tamom. Gap yo'q, pul beramiz, ha. Masala yo'q.